Qochinglar, mana uni, qochinglar, nima bo'lib ketdi? Nima qilyapsiz, aka? Melisadan qochib mana shu yerga yashirinib olgandim. Dokumentim yo'q. Rossiyada emasmizmi? Aka. Tavba qildim, astag'firulloh. Tushimda ham, o'ngimda ham refleks bo'lib qolibdi. Dokumentim yo'q deb qochib mana shu yerga yashirinib olibman. Bu qayerga kelib qoldim men? Tornado, дробилка, котёл ishlab chiqaradigan joyga keldik. Chiqing, aka, albatta. Bu Bu мусор voy. Paqir bu, мусор paqir. Мусор paqirmi? Ha, axlat to'ladigan. Bu qanaqa bu? Endi ko'rib turibman bu narsani. Bu, aka, мусор paqirimiz. Mana. Bu tayda g'ildiraklari ham bor buni. Qayda g'ildiraklari bor? Mana bu narsasi, mana bu narsasi nima bu? Мусор paqirni man g'ildiragi bor ekan, mana yetalab yuraman. Mana bu narsasi nima bu? Men tushunmadim, bu мусор paqir emas bu. Bunisi, aka, o'zi oldingi mashinalarda ham, hozirgi mashinalarda ham o'zi aslida yuklaydigani bo'lgan. Xuddi o'sha narsa bag'idan iladi, bag'idan ham ilib oladi, o'ziga o'zi yuklab oladi buni, aka. Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar, hurmatli obunachilar. Bu albatta hazil edi. Hurmatli aka ukalar, biz hozirgi paytda Farg'ona shahar Qo'shtepa tumanidamiz. Aka ukalar, tornado дробилка lar ishlab chiqaradigan joyda ukalarimiz zo'r qilib mana yangilikni chiqarib qo'yibdi. Akalar, bu birinchisi, xudo xolasa, sizni kanalingizda dedi. Bu narsamiz 1 tonnagacha ko'taradigan мусор ящик, ya'ni мусор soladigan quti. Akalar, mana ko'ryapsizlar, tagida колёса lari, to'rttadan baquvvat колёса qo'ygan. Bemalol yetalab, uka, keling, ichiga tushib beringda. Mana, mo'g'oringlar, akalar. Hamma ma'lumotini egasidan so'raymiz. Hozir birinchi mana eksperiment qilib olaylik. Mana bitta bola. Bu bolani taniganlar bormi? Bu bolani bitta ko'rsatib qo'ying, taniganlar bormi? O'sha mashhur bola. Keling siz ham, uka. Ikkovinglarni hozir yetalab bir nimasini ko'rsatamiz mana. Endi mana hozir hisobda 100 kilo yuk bor. To'g'rimi? 100 kilo emas, marvalar o'zi 96 kilo. Ha, boring, 150 kilo bo'pti-da. 130 kilo deydi. 130 kilo. Mana qarang endi, mana yetalash qarang. Mana qarang, mana. Yengil. Yengil, mana qarang mana. Bemalol boradi, mana keladi, mana qarang, yengilligini qarang, mana. Bir qo'lda yetalab yuraverasiz mana, o'ynatib ko'ryapsizmi? Aylantirib ham kelaverasiz. O'rtasini ko'rasiz. Ammo lekin akalar, mana boru listi, bu og'ir, bu qalin listdan qo'yganmisizlar. Aka, listlariga keladigan bo'lsak, стенка si 2 millimetrlikkacha qo'yyapmiz, 1,5 dan boshlab turib. Katta kichikligiga qarab, xo'jalik katta qilib turib. Заказ ga qarab turib qilib beraveramiz. Ha, mana bu narsasi haligi мусор nima kelganda apparat o'zimga ko'tarib oladigan narsa ekan deb endi tushuncha bo'ldi. Kelib, Ha. ontarib to'kib yuboradi. Karaga o'xshagan narsada. Mana qaranglar, akalar, mana qarang. Maza qilib, u yoqdan bu yoqqa sudrab, bu mahallalarga, xolasalar, mana kichikrog'i bor, ofislarga, ofisni oldiga qo'ysangiz bo'ladi. Xolasangiz kattasidan bor, дом lar bo'ladi-yu, masalan, ko'p qavatli дом lar. Дом larni oldiga qo'ysangiz bo'ladi, akalar. Bunimiz 1 tonnadan oshiq shekilli, ya? 1 tonna, aka, bunisi 1 tonna. Ha, bunisi 1 tonna. Bunisi 700 mi, nima bu? Necha? 700 kilo. Bunimiz 500 kilolik. 500 kilolik. 500 kilolik. O'zimizni uyga, aka. Men o'zim ham juda qiynalib ketdim, aka. Muqoralar, ruchkalari ham zo'r ekan, qarang. Ayniqsa hozirgi paytda мусор ni yo'qotish problema bo'lyapti-yu. Hali erta bu yerda qop bo'lib yotibdi-da. Shuni mashinaga solib qo'ysa, ustini bir narsa bilan yopsa, hidi chiqmay turadi-da, haligi мусор ящик kelguncha. Bir haftagacha bemalol Мусор apparat. Bir haftagacha sinov solasiz, qoplamay asosiz. Qizig'ini aytaymi? Ha, Bir joy tozaladingiz, bir joy tozalaganingizdan keyin o'sha joygacha olib borasiz, aka. Yetalab bemalol. O'sha joygacha olib borasiz. Mana, akalar, tayda g'ildiralari ham zo'r ekan. Endi, Yuklab, o'sha eshikdagi o'sha мусор paqir olib chiqadigan joyga, мусор olib ketadigan joyga qo'yib, yetalab olib chiqib berasiz. Buni listlari ham xuddi shundan, ha? O'sha bunga ham o'sha 1,5lik listdan qo'yganmiz, kichkina. Bu краска lari ham yaxshisidan qo'yilganmi? Краска lari ham ancha-munchaga nima ketmaydimi? Zanglamaydi. Zanglamaydimi? Yaxshi. Колёса lari sinib ketmaydimi? Yo'q, umuman sinmaydigan, o'sha 500 kilo, 500 kilo yuklaydigan bo'lsa, sinmaydi. 500 kilodan iyag'iga sinib qoladi. Lekin akalar, 500 kilodan oshiq ko'z sosalari sinadi ekan, lekin 500 kilogacha sinmaydigan yaxshi narsa ekan, akalar. Bu qarang. Bonosi ham ana shu xuddi shu narsanikimi? Bunisini yo'q, bunisi Bu просто yetalash uchun qo'yilgan. Ruchka bu. Mana bunday tortib, mana qaranglar. Tortib yurish uchun. Ammo lekin haqiqatan yengil narsa ekan, yengil narsa ekan. Mana akalar, черный holati, tayyor bo'layotgan holat mana краска ga tayyor. Ko'rib turibsizlar, hamma yo'g'ini. Listlarini mana qarang, listlarning qalinligini. Toza list. Haligi bir yangi list. Yangi list, отход bir haligi ertan-betin yig'ib kelmagan. Mana qaranglar. Konteyner emas, aka. Konteyner emas. Toza listdan qilingan, akalar. Endi buni pullari qancha bo'lyapti, uka? Xo'p, aka, bunday qilamiz. Ha, olib kelinglar unisini. Ashini olib kelingda, 700 kilo deganimizni. Mana. Aka. 1 100 000 so'm qilib beraman, mana kichkinasini. 1 100 000 so'm. 1 million 100 ming so'm. Bunisini, aka, 700 kilolikni 1 400 000 so'm qilib beraman. 1 million 400 ming so'm. Mana bu yerda 1 600 000 so'm. Bunimiz 1 million 600 ming so'm. Ha. Buni ham tagidagi liski ham bir xil ashundan qilingan. Hammasi bir xilda qilingan. Bu ham 1 tonnagacha ko'taraveradi. Bemalol 1 tonnaga. 1 tonnagacha bemalol ko'taraveradi, akalar. Mana qaranglar. Mana ruchkalari ham 50 lik, ha? 50 lik turbadan qilinganmi? Qalin turbadan. Ketmasligi uchun shundan Sinib ketmaydi mana bu narsalar ham haligi ko'targanda. Ha, ha, ha. Akalar, o'ta ham pishiq, mustahkam qilib ishlangan. Mana ko'ryapsizlar. Haqiqatdan sifati zo'r ekan bunimiz. Buni доставка lar qanaqa bo'ladi? Mana shu yerdan ketadimi yo jo'natamizmi? Jo'natib beramiz, bu доставка si kelishilgan holda. Доставка si kelishilgan holda. Nimaga unaqa deydigan bo'lsangiz, aka, доставка siga buni pul qo'shilishi sababi katta bilayotgan joy egallaydi. Joy egallaydi, gabarit katta, to'g'ri. Hamma ham sotib olavermaydi. Inshaalloh buni kelishilgan holda talabga qarab turib qildik xolos, aka. Talabga qarab turib so'raganlar uchun, o'zim uyimda qiynalganim uchun, aka. Qildim ning. Ha, Yaxshi narsa, lekin zo'r zo'r nimani o'ylab topsiz. Bu ham, akalar, kimgadir mana shu narsalar kerakda. Ayniqsa domlarda. Дом larning yonida juda kerak bo'ladi. Hali plastmassasi bor Rossiyalarda, bilasizmi? Ha, bilaman. Juda ko'p joyda ko'rganman, sindirib yuboradi. Hali bema'ni bolalar tepib tepib sindirib yuboradi. A buni ancha munchaga sinmaydigan, qarang, baquvvat narsada bu. Plastmassa Akalar, ikkita tomoni bor, aka. Issiqda ham kuyib ketadi. Quyoshda, aka, bir oyga bormasa, hech qanchaga bormasdan Kuyib ketadi ammo, to'g'ri ashi. Lekin bu quyoshga ham chidamli. Sovuqqa ham, issiqqa ham, suv bosib ketsa ham mana tirik qoladigan narsada. Akalar, olinglar, maza qilib ishlatasizlar. Bo'ldi уже.